Shahar Mirzo Ulug'bek ko'chasi Zafar orqasida ikkita mana shu domizda ikkita uch xonali uyim savdoga chiqdi. Hozir ichini obzor qilib beraman. Siz esa videoni oxirigacha kuzatib boring. Assalomu alaykum hurmatli mijozlar va hurmatli bizani kuzatib boruvchilar. Samarqand shahar Mirzo Ulug'bek ko'chasi Zafar restorani orqasida bitta полноценный uch xonali uyim savdoga chiqdi. 4-qavatda liftlik dom, kadastr hujjatlari bor. Kirish qismimiz prixojaya bo'lyapti. Ajoyib oyna qilingan koridorimizni davomi. Xo'p, chap qo'limizda birinchi kattalarcha yotoqxona, barcha qulayliklari bilan bez gluxoy bo'lyapti. Remontga o'z fikringizni kommentariyga bildiring. Bu yer bolalar uchun yotoqxona, barcha mebel texnikalari bilan. Bu rayonda gaz, svet, suvdan muammo yo'q, zo'r. Bu yerda общий sanuzil, qurish mashinasi va ajoyib dush. Kafelarni ham zo'r tanlaganlar. Va bu yerda oshxonamiz, xolodilnik va barcha mebel texnikalari bilan bo'lyapti. Plus oshxonamizga qo'shimchasiga balkon ham mavjud. Va bu yerda mehmonxonamiz. Mehmonxonamizga ham uголок, mehkim mebellar qo'yilgan, televizorli zona, dastavkalar va mehmonxonamizga ham balkon mavjud. Bu 3 xonalik 4-qavatda, 8 qavatlik novostroykamiz 4-qavatda, liftlari bor, kadastr hujjatlari bor, faqat naqd pulga ipoteka rastrojkasi yo'q. Narxga keladigan bo'lsak, narxi 85 ming dollar so'rayapti. To'liq ma'lumotni pastda nomerlar qoldiraman. Shunaqa chiroyli uylar niyat qilganlar bo'lsa, like bosib, tanishib ishlarga jo'natib qo'yamiz. E'tiborga rahmat, xayr, salomat bo'linglar.